Assalomu alaykum azizlar. Navbatdagi ishimiz Arlando. Arlandoga boshqa motor qo'yilgan, Malibu motorini qo'ygan. Bunga qo'yilgandan keyin konditsioner trubkalari to'g'ri kelmagan va mana bu yeri qayrilib turibdi. Buni hozir joyiga trubkasini qayrilganini to'g'rilab qo'yamiz va shuni shlangini ham birdan almashtirib beramiz. Perdelka shuni qilib beramiz. Mana shu qayrilib turibdi. Qayrilgan joyi mana bu yeri yorilgan mana. Boyagi Arlando shuni to'g'rilaymiz hozir. Azizlar, bu boyagi Arlando trubkani yasadik mana. Zavodskoyda qilib yasadik. O'z joyiga joylashtiramiz. Mana bu yeri xuddi zavodskoydek bo'ldi. Kolenalari ham qayrilganlari ham, zamoklari ham. Bu yeri ulandi, bu yeri ham radiatorga ulandi. Endi hamma narsasini qotirib, bitta freon zapravka qilib bersa, xudo xolasa bo'ldi.